Voy akalar, bugün yakşamba. Barchalarga assalomu alaykum deb saharlabdan Andijon mashina bozoriga chiqqanmiz akalar. Sizlarga Damas 1, Damas 2 larini mashinalarini ko'rsatganman akalar. Xudo xolosa 4000 puli borgan variantga topganman, 2000 puli borgan bank topganman, 1000 puli borga Damas 1 ni bank qilib edaman deydigan bratlarga ko'rsatganman. Xullas videoni o'tkazmasdan ko'rasizlar, kommentariya fikrni qoldirasizlar, like'larni bosasizlar akalar. Kanalga albatta obuna bo'lib, xudolasa qo'llab-quvvatlayverasizlar degan umiddaman. Aloqaga chiqinglar, Mahmudjon doim sizlar bilan birgalikda. Nexia, Pexia, Matiz, Patiz hammasidan bugun chiqaramiz, bugun kechga bozordamiz. Savollar, O'zbekistonda dollar kursi 1 million 100 mingga uje chiqdi akalar. Rubl 100 gideta 50 ming 160 ming atrofida. Telefon qilaverasizlar. Yasi cho, mashina olishib qo'ying ukam, mashina tanlashib qo'ying degan akalarimizga bo'ldi o'zim yordam beraman. Xizmatimiz bor o'rtoqlar, xizmatimiz 50 dollar. 50 dollar oldindan pul berasizlar, men sizlarga aytgan mashinalarni topishga yordam beraman. Bespartni hozir hech kim ish qilmayapti, o'zlardan qolar ketdi. O'zlaringiz aytotdinglar, Mahmudjon doim sizlar bilan birgalikda. Qushi akalar, yuraydasizlar. Nima gap akam, bir salom yollab qo'ying. Aka, alinaqa Starix bor ikkita. Qayerda Starix siz? Hozir uyda uni. Ha. Kendi bozorizga ham olib chiqar. Bo'ldi, akam. Yes, ichib akalar. Savdo idora magazinida bizdan bugundan boshlab Optimga ham mahsulot olsangiz bo'ladi. Meraksizdir, semirtiradigan yo'llarga aksiyani bombas 900 rubldan qilib yuborganmiz akalar. Rollerlarni ham 900 rubldan qilib yuborganmiz. Tanangizda ishlatganingiz hech qanaqa zarar shayni bermaydigani bu. Semirtiradigan yo'llarimiz ham 900 rubldan bo'lib ketdi. Aksiyani bombasi qolaversa Fazor, Balsherni babi, mana Black Pantherlar 2000 rubldan boshlanadi akalar. Qolaversa bizda Optim narxlari 10 tadan ko'p oladigan bo'lsangiz, narxlarni bundan da arzon qilib beramiz. Tanasida ugrilari bor akalarimizga, mana bunday kremlarimiz bor, ugrilarni yo'qotib beradi. Qolaversa yuzdagi ajinlarni yo'qotib beradigan, yoshartiradigan mana ayollarga, erkaklarga, kallagalarga zo'rlardan bor. Videoni past nomer bo'ladi, aloqaga chiqinglar. Akalar, bismillohir rohmanir rohim. Xo'p, Damaslardan boshladik. 8 bo'lyapti, kun qizdiryapti. Xullas yomon bo'lyapti. 2008-yil ishlab chiqarilgan rangi oppoq Damas 2. Kraskasi qanaqa buni? Yurganichi. 700 ming. Do'stlar, uni krasmer balon, kraskasi toza, yurgani 700 ming. Ko'ryapsizlar, akalar oldiga afshukalarni qilib qo'ygan. Mana sizlarga avtomashinam. Xo'p, salon qismlari linonimi bor. Sizengaga chexollar. Oldi tomon mana sizlarga torpeda, magnitofon, aha, patologlar, ichki holat hamda afshipkalar ko'rinadi. Motorda rasvod bormi? Bo'z korobkasi zo'r. Hadavoy. Bo'z korobka. O'rtoqlar, xudo xolasa behijolat. Qayerda ko'z mashina? O'tta yangi bo'ldi. Mana do'stlar. Chuvaman mashinasi, stokalarini ko'ramsan va bu tomondan ham ko'rinish holatlar. Xo'p, qani akam, kelmadingizmi hali? Mana sizga qismlarning ko'rinishi. Imkon qadar ko'rsatibman akalar. Yesli cho degan joyiga ko'ringlar mana hamda o'ng tomondan stoykalar. Mana bu tomondan ko'rinishi, chap tomondan ko'rinish holatlari yaxshi. Ichki salon, patolog. Narxini qancha deyapsiz? 5200 kami bor. Variantga? Kelisha olaman. Barterchi. Barterga ham Barterga ham kelishaveramiz, variantga ham kelishaveramiz, naqdga 5200 kamini qilib beraman deyapti o'rtoqlar, aloqaga chiqinglar. Variantga necha pul bo'lish kerak? 3000 bo'lsa, 3000 bo'lsa, kelishaveramiz. Variantga kelishaveramiz. Naqdga 45 lar atrofiga berasiz. 47 ham bermadim. 47 ham qilishdi. Hozir bu motor, korobka hamma yo'g'i kelgan zo'r. Mana akalar. 4700 ga 2008 toza 700 ming yurgan mashina berilmadi. Telefon nomeringiz nechi? 99. Ha. 522. Aha. 0029. 99 522 0029. Akalar, aloqaga chiqib qolasizlar. Bo'ldi akam, sabr. Akalar, xuddi o'sha 2008 bu ham kraskasi toza 360 ming yurgan maloshin svetda Damas 2 mana 12 razmer balonlar bilan ko'rsatyapman sizlarga holatlarini avtomashinaning va mana balonlarning ko'rinishi kraskasi toza deyapti. Tekshirtirib olishga gaplashaverasizlar. Linonim bor, poligi bor, chexollar akalar mana holati shopur tomon ko'rsatyapman sizlarga chiqib tushish joylari, eshiklarimiz afshibki ko'rinishli tarpeda
160 ming magnetofon, orqa tomon, sideniya, stoyka, shipka, patolog, pollarni ham holatlarining ko'rinishi. Bo'laveradi, ukam pulini ham kelishtirib beraman demoqda. Va mana sizlarga holat ko'rinishlari. Ya'ni stokerning ko'rinishi. Ko'rib bahosini beringlar. Ko'rdinglar. Aka, motor, xadavoy, korobka qanaqa? Motor, xadavoy, korobka. Benzin yuradimi? Benzinga ham yuradi. Motor, xadavoy, korobkalari zo'r. Stokerlarini ko'ryapsizlar. Gazlari bor, temir bularki. Balonlarimiz 12 razmer. Mana kelo, krida, temir metan gaz balon, kalpay hamda avtomashinaning orqa tomonidan ko'rinishlari. Bo'laveradi mana akalar. Behijol o'tgan deyapti. Texnik holatiyu, yurish-turishi hammasi joy-joyida va o'rtoqlar mana sideniya chexol, ikki tomon stoyka, shipka, patolog va pollarini ham ko'ryapsizlar holatini. Mana sizlarga pollari va bu tomondan ham ko'rinishi qolqusimlar. Yaxshi, hamda avtomashinaning stoykalarini ko'rganlarga. Narx qancha aka buni? 5000 kami bor. Variantchi. Faqat naqdga. Barterchi barter. Devorga bo'lsa barter. Telefon nomeringizni aytib qo'ying. 97-lik. 273. 0308. 2008 360 mingan kraskasi toza akalar. Telefon qilib olib ketaverasizlar, narxini ham kelishtirib beraman deyapti. Aloqaga chiqinglar. Assalomu alaykum. Necha pulga berasiz? 98-inchi yil. Polni kraska. Do'stlar. Endi polni bo'ladi. 98-inchi yil bo'lgandan keyin o'rtoqlar 2000 ukam berib yuboraman deyapti. Arzondan menaman deganlarga holati ko'rinishi mana do'stlar. Sotishkalari bor. Ha. Aka, muftan nog'ozi bor. Qadovoy korobkalarichi. Qadovoylarida ishi bor aman. Kaltaklari nima deb qo'yay kaltaklarini? Mana ketar. Bir qator teshirtirib olaverasizlar akalar. Ko'ryapsizlar holatini. Benzin yurmasa kerak-a bu? Yo'q. Benzin ta'mini ham unutib yorgan-a? Akalar ko'raverasizlar. Dokument qanaqa aka buni? Dokumenti liboy dokumentlar. Liboy dokument bo'laveradi o'rtoqlar. Bemol aloqaga chiqib olasizlar. Texnik holati yaxshi deyapti. Oladi, ko'radi, yoqsa pulini sanaydi. Ana o'rtoqlar, ko'rib o'zlar aloqaga chiqib olasizlar. Markani ochinchaki. Ana do'stlar, tushib turing, boshimga tushib ketmasin yana. Ha do'stlar, mana orqa tomondan ko'rinishi, stokalar, Damas bir so'ragan akalarimizga va choklari, pollarini ham ukam deganlarga. Ana sizlarga pol qismini ko'rish. Mana buni qanday list qo'yib qo'ygan choklari. Sideniya ham, ichki holat, stoyka, patolog. Nech pul narxi aka? 2000 ga beraveramiz. 1000 puli borga variant. Bank qilib beraman. Bank qilib berasizmi? Nomeringizni aytib qo'ying. 94. Aha. 108. 1988. 94 kodi bilan Damas 1. O'rtoqlar 2000 naqd ukam berib yuboraman deyapti. 1000 puli borga mayli kelishib bank qilib beramiz demoqda. Sog' bo'ling. Kaltagichi kaltagi. 96-yil polni kraska. Oldida kaltagi bor. Damas bir akalar, mana sizlarga ko'rinishi. Turishini ko'ryapsizlarmi avtomashinaning holatini? Balonlarimiz akalar 13 Devo kalpay. Krila holatlari, ichki ko'rinishlari hamda avtomashinaning ichki salonlari linonim qilingan. Aha, chiqib tushish joylarining ko'rinishi, afshipkalarimiz kojinni va stoykalarini ham ko'ryapsizlar holatini. Tarpeda, chexol, barakalar ko'rinar, kojinni bar. Va mana sizlarga holati. Tonirovkalar tortilib, chiroyli qilib qo'ygan. Qayerdagi mashina? Yaxni ballar ko'ryapsizlar. Aka, qayerdagi mashina? Motor, xadavoy, korobka. Hamma yo'g'i joy-joyda. Musta ham ovozi yo'q, benzinni ham yuradi o'rtoqlar mana. Echlarini chiroyli qilib, tomlariga chapishmalar qilib, barlarni qo'yib akalar. Mana stokalarini ko'ryapsizlar holatini.
ko'rsatgan stoykalarini ko'rsatadiganga va bu tomondan ham ko'rinishi stoykalari eng asosiy joy stoykasi mana shu joylarni ekan deganlarga ko'rib bahosini berib qo'yaverasizlar. Yaxshi holati va bu tomondan ham mashinalar yaxshi. Eshitinglar. Liniyada yuradigan mashina marhamat Anjon. Orqa ochilmaydimi? Narxi qancha aka? Ochiladi, kalitni ochiladi. Narxi necha pul? 3000 gicha o'tib beramiz aka. Variantga berasizmi? Yo'q, variantga yo'q. Buna jo'mi? Barterchi deb o'yladi. Yo'q, barter ham yo'q aka. Barter ham yo'q, 3000 kami bor faqat naqdi. Bir 23 larga berib yubordingizmi? Biz qayda bergan mashina? Ha, o'zimiz. Dehqonchilik nomerda ayting. 97-li. 234 0400 akalar telefon qilib olib ketaveramiz. Bo'ldi, bozoringiz bersin akam. Sog' bo'ling. Yana bitta Damas 2009 rangi oppoq 13 balon. Kraska orqa kirilovda bor ekan deyapti. Ana ko'ryapsizlar, holatini. Qayerdagi akam mashina? Baliqchi. Balonlarni ko'ryapsizlar, kirila holatlari hamda avtomashina ichki salonlari. Linonun polik chiqib shu joylari ana afishkalar qopqor o'rtor va stoykalarini ham ko'rib turibsizlar holatini. Barlar ko'rishimni tarpeda yurgani akalar 715 ming yurgan. Motor xadavoy korobka. Motor yaxshi, mosta korobkada jindi ovoz bor. Mana akalar ko'rinishi. Sireniyani uydan olib beramiz. Sireniyasi uydami deyman? Videoni olib beramiz akalar, ko'rasizlar holatini. Benzin yuradimi aka? Benzinga ham yuradi, gazlari bor, balonlari ko'rdinglar, hamda do'stlar avtomashina ana sizlarga ko'rinish holatlari. Pollar ukam deganlarga pol qismining holati va bu tomondan ko'rinish pollari, o'ng tomondan ukam stoykalari degan akalarimizga. Mana stoykalarning holatini ko'ryapsizlar akalar, aha. Va chap tomondan ham ko'rinish holatlari. Ichki salon stoyka, patologlar yaxshi. Narxini qancha deyapsiz? 5300 kami bor. Variantchi? Do'stlar, faqat naqdga sotamiz. 5300 kamini qilib beramiz. Mana sizlarga Damas 2. Hop. Aka, bir 45-46 larga berasizmi naqdga? Masalan qilamiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 93-li. 490 mi? Aha. 88-11. O'zingiz haydab yurgan mashina? Egalaridan. O'zlarining egalaridan akalar, bemalol telefon qilinglar. Sog' bo'ling akam. 327 ming yurgan bittagina petnosi bor o'rtoq mash tomonda. Yili 2012-yil ishlab chiqarilgan 13 razmer balon, rangi oppoq Damas 2. Mana akalar ko'ringlar. Holatini ekan, pulini ham chotka qilib beraman. Behijolat telefon qilaversin demoqda. Va avtomashina o'rtoqlar, ichki salonlarini ko'rsataman sizlarga. Salonlarimiz Linonun polik, sidinya chixol, chiqib tushish joylarining ko'rinish holatlari hamda stoykalarining ham ko'rinishi. Eshiklarimiz afshipka, ko'tarib tushirgich, torpeda. Aha, 327 ming magnetofon, orqa tomon shipka, patolog, pollarning ham holatini ko'ryapsizlar. Yaxshi. Mana chiqib tushish joylari ham yaxshi. Aka, motor, xadavoy, korobka. Motor, mos korobka zo'r. Mos ovoz yo'q, ha? Mos korobka zo'r, behijolat ko'ryapsizlar holatini akalar. Hamma yo'q ukam javob deyapti. Benzin yuradimi? Yuradi. Qayerda ketdi mashina? Shahardagi. Shaharda mashinasi, benzin yuradi, gazlari bor bularda. 65 TL'ga akalar. Mana, orqa tomondan ko'rinish. Anjondamiz o'rtoqlar, eslatib o'taman. Bugun yakshanba. Xo'p. Sizinga chixol, afshipka, patolog va do'stlar choklari. Ko'rishlari mumkin. Chap tomondan ko'rinish chok qismlari va mana sizlarga pollari. Narx qancha edi aka? Qancha? 6000. 6000 kami bor. Variantchi? Variant 4000 yuzaga. Necha oyga berasiz? Yuraveramiz 6 oyga. 6 oyga 4000 puli borga 2012-yil ishlab chiqarilgan, orqada bitta o'rtoq petnosi bor. Kelishib telefon qilaverasizlar. Anjonda Liboy rayoniga beraverasiz. Beraveramiz aka. Farg'ona Namangangacha. Yo'q, yo'q. Do'stlar, faqat Anjonga, Anjonliklar telefon qilinglar. Nomerda ayting.
97 971 16 87 2012 4000 ga variantga beraman, 6000 ga kamini qilib, chiroyli qilib kelishtirib maslahatini qilamiz deb. Olib ketinglar akalar. Do'stlar, yana bitta Damas 2 2008 maloshli svetda ko'rishlar mumkin avtomashinani. Ancha-muncha kuzovlarini qarab qo'yamiz. Kraskasi qanaqa aka buni? Kraskasi. Kraskasi 30% bor. Va mana akalar, balonlari. Dokumentlari bitaveradi hali bo'yiga. Linonim, polik, chexol, bar, hamma yo'q bor. Va do'stlar, mana ko'ryapsizlar, holatini, ko'rinishini shopir tomon ko'rsatyapman. Polning stoklarini, pastki qismlarini ham holat. Eshiklarimiz ko'rinishi yaxshi, shipka, yaxshi, tarpeda, salon, chexol, patolog, hamma sol bog'lash uchun behijobda. Aka, mos, padavoy, korobka. Hamma yo'q zo'r, yurish turishiga gap bo'lishi mumkin. Mas akam deyapti, telefon qilib olib ketaverasizlar. Orqa tomon patologlari ham yaxshi. Gap yo'q, akam. Orqa tomondan sidenya chexol, pollarini ukam deganlarga pollari va bu tomondan ko'rinish pol qismlari hamda chap tomondan mana sizlarga stoykalari. Stoykalari o'rtoqlar, stoykalari. Narx qancha, akam? 4.5 kami bor, kelishamiz. 4500 kamini qilib beramiz, kelishilgan holatda. Variantga bering. O'zi haydab yurgan mashinami bu? Egalarini. Dehqonchilik akalar, 4.5 kami bor. 4 pastda bitan aka? Nomeringiz ayting. Nomerni bermashlar bilganmi, syomka qilmasdi. Mayli akalar, hech narsa qilmaydi. Zato narxini bilib oldik. Premierni bozorga chiqadiganlar akalar ko'rib narxini bilib oladi. Akalarimiz nomerini bermadi. Aloqaga chiqinglar. Lekin bozordan yaxshi sotasizlar shu internetda. Bilmaysizlar-da. Xudo xolasi oz qoldi o'rtoqlar, hamma sekin-sekin internet nima degan bilyapti, bozorlarni yo'q qilamiz. Aka reklama qilib qo'ying. Do'stlar, 2008-yil ishlab chiqarilgan yana bitta rangi oppoq Damas 2 ni ko'rsatyapman. Ko'ringlar-da bir akalar, tonirovkalari tortib, mana. Akalar, ko'raverasizlar, oldi orqa tonirovka. Ruxsati bormi o'zim olib beraymi, aka? Kasiga javob beraman. Mahmudjonga hali o'rtoq ruxsatini beradi. Mana ko'ryapsizlar holatini. Kraskasi qanaqa buni? Orqa kapotda kraskasi bor. Qandayroq aka, bir nagli ko'rsata olamizmi? Bilinadimi? Xullas o'rtoqlarga deta mashaqda ekan. Labovoyga plex tortilgan, ikkita yonga plex tortilgan, linonim qilingan polik tashlangan. Hop, yurgani 545 000 va do'stlar, stoklarini ko'ryapsizlar holatini mana. Bir tomondan salonlar, afshipkalar stoklar qilingan, salonda mana ko'rinishi, oldi tomondan holati, hamda avtomashina chiqib tushish joylari, linonim polik, balon va eshiklarimiz mana bunaqangi vakuumli ko'rinish afshipkalar qilingan. Motor hadavoy, korobka. Mo'sto ovozchi. Ovozi yo'q, qolgan joyi yaxshi. 65 talik temir metan, balonlarimizni ko'ringlar. Va akar orqa tomonga mana bunaqangi plexlar tortilgan labovoyga. Hamda avtomashinaning stoyka afshipkalari, pataloglari, pollari va mana sizlarga chok qismlarining holat ko'rinishi. Bo'laveradi. Narxini qancha deyapsiz aka? 5000 kami bor. Variantchi? Faqat naqdga. O'zingiz haydab yurgan mashina? Bo'ldi. Egalaridan 5000 kami bor. 41-42-larga qanaqa? To'ran tepasi. To'ran tepasi. Bo'ldi aka, nomerni ayting. 90. 90 kodi bilan. 173. 97 77. Egasidan akalar, ko'ringlar, 2008 5000 kami bor. Telefon qilib olib ketaverasizlar. Yilinchi. 12 akalar, bu ham ko'ringlar, Audi emblemalari bilan oppoqdan kraskasi qanaqa? İkide eşi, arka eşi de bir de var. Yürgeni kança? 245 bin yürgen. Bana balonlarımız, içki halat korunuşu, eşiklerimiz, kocun yafşipke, linonun polik, çıkıp şu joyları, sidenye, stoykeleri, içki salon, aha, barları koruyapsar, kocun ne bar. Arka tamam, stoyke yafşipke, patolog halatları. Yaxşı bul oradı. Ve avtomaşıya bana sizlerge bu tamamdan korunuşu, stoykelerinin halatları. Hop, hamda orqa tomon patologlarning ko'rinishi.
Bora veradi. Hop, 65 talik temir metan, charm xu balonlar. Va do'stlar ko'rinishi. Aka ehtiyot bo'ling. Do'stlar mana sizlarga orqa tomondan ko'rinishi. Aka motor, hadavoy, korobka, mustovoz. Zo'r. Dokumentlari ham yetaveradi. Choklarini ham ko'ryapsizlar, birodarlar. Va pollarini ukam deganlarga pollarini ham ko'rib bahosini berasizlar u tomondan ko'rinishi. Hamda o'ng tomondan stoklarning ko'rinish holatlari. Va ikki tomon stok, afshipka patologlari, pol qismlari. Narx qancha aka? 5.5 kami bor. 5 ta atrofidan bo'lsa. 5 ta atrofidan bo'lsa. Variantgacha. Variant chiqmaydi, bank bo'lamiz. Barterchi. Barter ham bo'laveradi, bank qilib beraveramiz. Nomeringizni aytib qo'ying. 93li. 691. 691. 1463. Sog' bo'ling, bozoringiz bersin. Aloqaga chiqaverasiz o'rtoqlar. Ana sizlarga Damas 2 oppog'idan. Jigarlar, jigarellolar.